Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchi opa-singillar. To'quvchilik dunyosi kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda mana bu yulduzcha uzorini to'qishni o'rganamiz. Bu boshqacha ko'rinishi, boshqacha to'qiladi. Bu uzor ko'rinishlar juda ham ko'p. O'tgan videoyimda mana bu ko'rinishdagisini to'qishni o'rgangandik. Endi bu ko'rinishdagisini o'rganamiz. Bir-biriga juda ham o'xshash, lekin to'qilishi ozginagina farq qiladi. Mana spitsamga 17 ta petli terib oldim. Birinchi petlamizni har doimgidek ilib olamiz, to'qmasdan. Keyin mana bu 3 ta petlamizni bitta qilib to'qib olamiz. Bitta, ikkita, uchta. Mana bitta petladan uchta petla chiqardim, keyin spitsadan chiqarib olaman. Keyin mana bu bitta turgan petlani bitta o'zini to'qib olaman. Yana uchta petlani bitta qilib uchta petla chiqarib olaman. 1 2 3 3ta petladan 3ta petla chiqarib, keyin spitsadan tushirib olamiz. Yana bitta 10 petla to'qib olamiz, litsevoy petla. Keyin yana 3ta petlani bitta qilib, 3ta petladan 1 2 3ta petla chiqarib olamiz. Keyin spitsadan tushiramiz. Yana o'rtada bitta petlamiz litsevoy to'qiladi. Yana 3ta petladan 3ta petla chiqarib olamiz. 1 2 3 Mana 3ta petladan 3ta petla chiqarib oldim. Oxirgisi kromochni petlamiz ters bilan to'qiladi. Endi orqa tarafini to'qiymiz. Orqa tarafi har doimgidek ters bilan to'qiladi. Izlanchni petla bilan to'qiymiz orqa tarafini. Hamma petlalarimiz izlanchni petlalar bilan to'qiladi. Mana ikkita qator to'qib oldik. Oldi bilan orqasini. Endi 3-chi qatorimizga keldik. 3-chi qatorimizda joyini sal almashtiramiz. Mana 1-chi kromochni to'qib oldim. Yana bitta petlani 1-chi kromochni ilib oldim. Bitta petlani to'qib olaman. Keyin mana yana bitta petlani to'qiyman. Ikkita oldidagi petla to'qildi. Mana bu o'rtadagi bitta o'zi to'qilgan petlamiz bilan ikkita yondagi Mana yulduzcha qilib to'qilgan petlalarni bitta qilib, uchtasini bitta qilib to'qiymiz. Uchtasini bitta qilib, mana 1 2 3 3ta petladan 3ta petla chiqarib oldik. Yana bitta o'rtadagi petlani bitta o'zini o'ng bilan to'qib olaman. Yana Mana bu bitta o'zi to'qilgan petla bilan ikkita yonidagi mana yulduzcha uchtalik to'qilgan petlamizni bitta-bitta petlasini olamiz. Uchta petladan yana uchta petla chiqarib olamiz. 2 3 Uchta petla chiqarib, spitsadan chiqarib olamiz. Bitta petlamizni yana to'qib olamiz. Yana mana 3ta petlamiz, bitta to'qilmagan petlamiz o'rtadagi. Yana 3tasini bitta qilib to'qib olamiz.
3'te. Keyin oxirida qolgan petlalarni mana yana to'qib olaman. 2ta litsevoy qilib oxirgisi kronochni teskari to'qiymiz. Mana ikinci qator uzorimizni ham to'qib oldik. Qator bo'yicha 3-chi qator. Bu qator bo'yicha orqasi 4-chi qatorga keldik. Bu hammasi izlanishni petlalar bilan to'qib olamiz. Qator oxirgacha mana to'qib oldim. 4ta qator bo'ldi hozir. Mana uzorimiz sal ko'rindi. Yana xuddi shunaqa qilib, xuddi birinchi qatorda to'qilgandek qilib yana takrorlaymiz. Qatorimiz 4 qatorda uzorimiz chiqadi. Yana xuddi shunaqa qilib, birinchi qatorda to'qilgandek mana birinchi kromochni petlani ilib oldim. Yana 3ta petlamizni to'qiymiz. 3ta petladan 3ta petla yana chiqarib olamiz. Yana bitta o'rtadagi petlani o'ng bilan to'qiymiz. Yana 3ta petladan 3ta petla chiqarib olamiz. Yana bitta petla to'qiyman. Yana 3ta petladan 3ta petla chiqarib olamiz. Bitta petlani o'zini to'qiymiz. Yana 3ta petladan 3ta petla chiqarib olamiz. Oxirgi petlamiz kromochni petlamiz. Mana hozir 3-chi qator uzorini to'qidim. 5-chi qator bo'yicha endi orqasini hammasini ters bilan izlanishni bilan to'qib olaman. Orqa tarafini izlanishni bilan to'qib oldim. Yana oldi tarafiga keldik. Mana uzorlarimiz ko'rinyapti, yulduzchalarimiz chiqyapti. Endi hozir 4-chi qatorni to'qiymiz. 4-chi qator uzor bo'yicha yana 2ta petlani to'qib olaman. Mana bu o'rtada bitta to'qilgan petla bilan 2ta yulduzchani, 2ta birinchi petlasini yana olamiz. 3ta petladan 3ta petla chiqarib olaman. Yana bitta petla to'qiyman. 3ta petladan 3ta petla chiqarib olaman. Yana bitta petla to'qiyman. Yana 3ta petladan 3ta petla chiqarib olaman. Yana oxirda boshidagidek 2ta petlamiz qoldi. O'ng bilan to'qib, oxirgi petlani ters bilan to'qib oldim. Mana uzorimiz ko'rindi. Bu uzorda 3ta petlani bitta qilib 3ta petladan 3ta petla chiqarib olamizda o'rtada bitta petlasi bor. Har doim 3tadan keyin bitta, 3tadan keyin bitta to'qiladi. Mana bunisida esa 3tadan keyin 3ta to'qilmaydi. 3tani bitta qilib olamiz, 3tasini o'ng qilib to'qiymiz. Farq shunda. Mana uzor to'qib ko'ringlar, juda ham oson uzor, ham chiroyli uzor. Videoyimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, Allohga omonat bo'linglar.